بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإذا شئت تجعل الحزن سهلا <مدنية> tarukhi, ki, سهل مزحب لا تاريخ مدنية تاريخ بارشا مزقا معلوم كي اسلام اهل السنة طائفة سيجدا ترت فقه ular hanafiy molikiy shofiiy va hambaliy mazhablaridir agar islom tarixida nazar tashlansa bu mazhablarning kelib chiqishidan oldin ham turli mazhab va yo'nalishlar bo'lgan lekin u mazhablar muayyan shaxs nomi bilan emas balki shahar va mintaqa aholisi nomi bilan atalgan masalan madinaliklar mazhabi makkaliklar mazhabi kufaliklar markazi mazhabi va hokazo nomlar bilan yuritilgan imom molik rahmatulloh alayhi o'zlarining mashhur muvatto kitoblarining yozilish tarixini zikr qilganlarida shunday degan edilar xalifa abu jafar mansur bilan hajda uchrashib qoldik shunda u menga men bilan sizdan boshqa olim qolmadi men siyosat bilan mashg'ulman siz odamlarga sunnat va fiqni bayon qiluvchi bir kitob yozing faqat unda ibn abbosning ba'zi masalalardagi ruxsatlarini ibn umarning ba'zi masalalardagi qattiq qo'lligini va ibn masudning ba'zi masalalardagi nozik nodir so'zlarni kitobga kirgizishdan saqlaning uni ommabop qilib yozing dedi kitob talif qilinib abu jafar mansurga taqdim qilinganda u imom molikka men bu kitobingizni kabaga osib qo'ymoqchiman uni butun islom olamiga tarqatib ixtiloflarga chek qo'yish uchun odamlarni yolg'iz shu kitobga amal qilishlariga majbur qilmoqchiman dedi shunda imom molik yo'q unday qilmang chunki sahobalar yer yuzi bo'ylab tarqalib ketganlar ular men kitobga kiritgan hijoz aholisining hadislaridan boshqa hadislarni ham rivoyat qilishgan odamlar o'sha hadislarni ham olganlar siz ularni o'z hollariga qo'ying dedilar barcha hadis kitoblarida keltirilgan ushbu mashhur voqea asrlar davomida faqihlarimizni yangidan yangi ilmiy cho'qqilarga izlanishlarga chorlashi bilan birga qur'oni karim oyatlari boshqa hadislar bilan bir qatorda fiq ilmiga hujjat va dalil bo'lib kelmoqda keyinchalik zabardast ulamolar tomonidan sahobiy va tobiinlarning fatvolari jamlanib ularni tahlil qilish orqali yangi mazhablar vujudga keldi va bu mazhablar mazhab sohibining nomi bilan atala boshladi xususan kufada hanafiy madinada molikiy misrda shofiiy va bog'dodda hambaliy mazhablar paydo bo'ldi tarix nuqtai nazaridan qaralsa bu to'rt mazhab ham bir biri bilan bog'liq mazhab egalari o'zaro bevosita yoki bilvosita bir birlariga ustoz yo shogird bo'lishgan masalan abu hanifa imom molik bilan ko'rishgan imom molik imom shofiyga ustozlik qilgan imom shofiy esa abu hanifaning shogirdi muhammad ibn hasan bilan bevosita munozaralar qilgan shuningdek imom shofiy ahmad ibn hambalga ustozlik qilgan lekin shunga qaramay har bir mushtahidning mazhab tuzishda o'ziga xos ilmiy yo'nalishi bo'lgan mazhablar qur'oni karim va rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari asosida ishtohot qilib sahobiy va tobeinlar fatvolariga muvofiq ravishda topilgan olloh rizo roziligiga erishtiruvchi haqiqiy to'g'ri yo'ldir alloh taoloning eng oxirgi mukammal qiyomatgacha boqiy qoluvchi barcha zamon va makonlarda insoniyatga ikki dunyo saodat yo'lini ko'rsatib beruvchi din islom ekanini yaqindan anglaymiz mazhablar to'la ma'noda birlik birdamlik birodarlik ramzi ekanini anglab olmog'imiz darkor alloh hammamizni o'zini muhabbatiga rasululloh sunnatlariga jamlasin vassalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuhu